Buxoroga kirar bo'lsang, tahorating qilib kir. Har qadamda bir avliyo, taning toza bo'lib kir. Buxoroga qadam qo'ysang, pok aylagil niyatni. Bu qubbatul islom erur, arshdan olar quvvatni. La ilaha illalloh kalimang bo'lsin tilda. Tahlil, takbir, zikr duo, haq ishqi bo'lsin dilda. Ogoh bo'lgin, Buxoroning 7 ulug' piri bor. Yerdan ko'kka chiqib turar, tajallisi nuri bor. Buxoroda madrasalar, toqlar rangi tillodan. Kessang qalbing yorishadi, bir ilohiy ziyodan. Buxoroga sultonlar ham ot yetaklab kirishgan. Bu zaminning asrori-yu sirin yaxshi bilishgan. Bu zamindan tuz totgan zot 40 yil kelgan salomga. Buxoroning barakasi ayon shohga, avomga. Bu zaminning donin yegan chumchuq yelgay samoga. Makkatulloh borsa hamki qaytgay so'ng Buxoroga. Kim shaharga bir g'isht qo'ygan, kimlar obod etgaydir. Buxoroni barbod etgan o'z boshiga yetgaydir. Ogoh bo'lgil, Fathobodda mudom haqning qilichi, u Sayfiddin Buxarzisi, insof, adolat kuchi. Fiqh ilmin sultonidir, nomi Abu Havs Kabir. Kalimangni qo'yma tildan, bosh oyog'ing bo'lgay nur. Abdul Qodir Jiloniysi, piri dastgirlari bor. Buxoroga sen ta'zim qil, bo'lmay desang agar xor. Buyuk haqning habiblari, Buxoriylar shahri bu. Ilmu hadis, ilmu adab, ilohiyot nahri bu. Buxoroga qadam qo'ysang, labbos tuproq toshiga. Yetolmagan hech kim uning 3000 yillik yoshiga. Buxoroni sevgan gado murodiga yetgaydir. Buxoroni talagan shoh borin tashlab ketgaydir.